Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Transport inshootlarini loyihalash va qurish fanidan armaturasi zo'riqtirilmagan qovurg'ali oraliq qurilmalar mavzusidagi ma'ruzani e'tiboringizga havola etamiz. Demak, qo'llanilish sohalari, konstruktiv shakllari va armaturalar skemalari haqida gaplashamiz. Odatda gidrogeologik, iqtisodiy yoki arxitektura sharoitlari bo'yicha tayanchlar orasidagi masofa 9 metrdan 16 metrgacha bo'lishi zaruriyati tug'ilganda, odatda zo'riqtirilmagan sterjinli ishchi armaturali 2 blokli qovurg'ali oraliq qurilmalar qo'llaniladi. Ushbu 2 blokli oraliq qurilmani avtoyo'l ko'priklardagi oraliq qurilmani navbatdagi rasmda ko'rib turibsiz. Ya'ni qovurg'ani tower ko'rinishidagi balkalar, qovurg'asimon balkalar deb ataladi. Demak, temir beton oraliq qurilmalarda armaturalar 3 xil bo'ladi: ishchi bo'ylama, ko'ndalang va tarqatuvchi armaturalarga bo'linadi. Demak, oddiy temir betondan tayyorlangan oraliq qurilmalarni armaturalash uchun turli sinfli va diametrli armatura po'lati qo'llaniladi. Bo'ylama sterjinli ishchi armatura cho'zilgan zonaga joylashtiriladi. Ya'ni bo'ylama ishchi armaturani diametrini biz 16 mm dan 36 mm gacha deb qabul qilamiz va davriy profildagi A3 sinfli armatura qabul qilinadi. Plita ishchi armaturasi va xomutlarning diametri esa 8 dan 22 mm gacha olinadi. Va tarqatuvchi belbog' armaturalarning diametri esa xuddi oldingisi plita kabi 8 dan 22 mm gacha bo'ladi. Bular hammasi davriy profildagi armatura hisoblanadi. Bo'ylama sterjinli ishchi armatura cho'zilgan zonaga joylashtiriladi. Ya'ni yuk ko'taruvchi qobiliyatiga ega bo'lgan konstruksiya, ya'ni balkaning qaysi qismi, pastki qismi cho'zilgan bo'lsa, o'sha qismiga ishchi bo'ylama armaturalar odatda joylashtiriladi. Buni siz keyingi rasmda ham ko'rishingiz mumkin. Bu yerda umumiy armaturalar skemasini ko'rib turibmiz. Ya'ni oddiy armaturali oldindan zo'riqtirilmagan temir yo'l, temir beton balkasining oraliq qurilmani, demak, to'sinni armaturalash skemalari ko'rsatilgan. Rasmda ko'rib turganingizdek, bu yerda balkani bo'ylama kesimi va uni qirqib olingan AA kesimda esa balkani ko'ndalang kesimi ko'rsatilgan. Bu yerda ko'rib turganingizdek, eguvchi moment epyurasiga binoan, ya'ni eguvchi moment qayerda katta bo'ladi? Uzlukli tizimdagi ko'priklarda eguvchi moment eng katta miqdori o'rtada, ya'ni balkaning o'rta qismida hosil bo'ladi va ushbu eguvchi moment epyurasiga binoan tashqi momentlarning qiymati kamayib borgan sari ortiqcha sterjinlar tepaga qarab bukilib boradi va siqilgan zonaga ankerlanadi. Ya'ni siqilgan zona ushbu balkada tepa qismida joylashadi va armaturaning eng ko'p miqdori o'rtadagi zonada, ya'ni moment epyurasiga binoan joylashtiriladi va chekka qismiga borgani sari armaturalar tepaga bukilib ketaveradi. Armaturalar ko'rib turganingizdek, bo'ylama armaturalarning bukilmalari qovurg'ada hosil bo'ladigan bosh cho'zuvchi kuchlanishlarning bir qismini o'ziga qabul qila oladi va betondagi qiya darzlarning ochilishini kamaytiradi. Ya'ni tayanch zonalarida qiya yoriqlarni hosil bo'lishini oldini olish uchun ham bu ishchi bo'ylama armaturalar bukiladi. Bu bukilishi 30 gradusdan 60 gradusgacha orasida bukiladi. Ko'pincha 45 gradus atrofida bu ishchi armaturalar bukiladi. Demak, mustahkamlikka hisob-kitob bo'yicha zarur bo'lgan bo'ylama armaturaning yuzasi odatda davriy profilli sterjinlardan iborat bo'ladi va ishchi bo'ylama armaturalar ko'pincha 32 mm A3 sinfli armatura qo'llaniladi. Odatda ishchi armaturaning 30%, ya'ni 1/3 dan kam bo'lmagan qismi to'sin oxirigacha olib boriladi. Ko'rib turganingizdek, aytib o'tganimizdek, o'rtada
ishchi armaturalarning eng ko'p miqdori bo'ladi. Misol tariqasida aytadigan bo'lsam, ushbu balkada 25 ta armatura, ishchi bo'ylama armatura bo'ladigan bo'lsa, bu o'rtada joylashgan bo'lsa, chekka uchastkaga borgan sari bu armaturalar tepaga chiqib ketadi va to'sinning, ya'ni tayanch qismi o'qidan ko'rib turganingizdek, bu yerda 35 sm tayanch qismi o'qi bo'ladi va ushbu o'qdan to'g'ri bukilmasdan o'tadigan armaturalarning, umumiy armaturaning 3dan 1 qismi to'g'ri tayanch qismi o'qidan chap tomonga demak bukilmasdan o'tishini ta'minlanadi. Oraliq qurilmalarda bukilmalar bor bo'lganda qovurg'aning qalinligi doimiy qilib olinadi. Ya'ni qovurg'aning qalinligi ko'rib turganingizdek, temir yo'l 9,3 metrdan 16,5 metrgacha bo'lgan oraliq qurilmalarda oraliq qurilmaning demak qalinligi, qovurg'asining qalinligi 50 sm deb olinadi va bu SHNKda belgilangan barcha konstruktiv talablarga javob berishini, konstruksiyada beton qorishmasining sifatli joylashishini va zichlashini ta'minlaydi. Demak, ushbu chizmada ko'rib turganingizdek xomutlar ham mavjud, ya'ni ko'ndalang armaturalar. Ko'rib turganingizdek vertikal qatorda xomutlar joylashgan va qiya kesimlarning ko'taruvchanlik qobiliyatini oshirishga ular mo'ljallangan. Bundan tashqari xomutlar yuqori va ostki armaturalarni bikir karkasda birlashtiradi. Ikki blokli oraliq qurilmalar plitasining ishchi armaturasi demak sterjinlar to'sinining yuqori qismiga joylashtiriladi. Ya'ni ushbu oraliq qurilmani tepa qismini biz ballast karitasini plitasi qismi deb aytamiz. Ballast karitasi plitasini yon tomonlarida tashqi bort va ichki bortlarni joylashtiriladi. Oraliq qurilma ballast karitasi plitasi bilan uning bosh to'sinini, ya'ni qovurg'asini birlashtiradigan qismlarni esa biz vud deb ataymiz yoki uni yonida diafragmalar bo'ladi. Oraliq qurilma bosh to'sini esa bu qovurg'a qismi hisoblanadi. Umumiy holda oraliq qurilma ushbu ko'rinishda, ya'ni ko'ndalang kesimi ushbu ko'rinishda ko'rsatib o'tilgan. Demak, ushbu oraliq qurilma ballast karitasi plitasining ham o'zini ishchi armaturasi mavjud bo'ladi va ishchi armaturani uni yuqori qismiga joylashtiradi. Nimaga? Chunki o'tda ikki tomondan konsol bo'lgani uchun, oraliq qurilmani bosh to'sini ikki tomondan konsol bo'lgani uchun bu yerda yuk tushganda, vertikal yuklar tushganda va oraliq qurilma ishlash sharoitiga qarab turib bu yerda cho'ziluvchan qism tepa qismi bo'ladi va tepa qismiga ishchi armaturalar joylashtiriladi va cho'zuvchi kuchlanishlarni qabul qilishga ishlaydi bular. Plitaning ostki siqilgan zonasida esa bo'ylama va ko'ndalang armatura, ya'ni konstruktiv armaturalar hisob-kitobsiz qo'yiladi va plitaning qovurg'a bilan birlashgan joyi ham setka bilan birlashtiriladi. Ya'ni vud qismi ham setka bilan armaturalanadi. Armatura setkalarining uzunligi 250 dan 350 sm chegarasida demak qabul qilinadi. Ya'ni setkalar 2,5-3,5 metr atrofida qabul qilinadi. Qovurg'a setkasining balandligi, xomutlar uzunligi, demak to'sin uzunligi minus himoya qatlamining 2 qalinligiga teng. Ya'ni nima demoqchiman? Bu yerda bo'ylama, ya'ni vertikal xomutlarning balandligini bu yerda mana to'sinni balandligini olib tashlaymiz. To'sinni balandligidan demak betonni himoya qatlamini 3 sm dan olib tashlaganimizda bu yerda armaturani, vertikal armaturaning uzunligi kelib chiqadi. Demak, armatura setkalarining uzunligi shunday qabul qilinadiki, ular joylashtirilgandan so'ng bo'ylama sterjinlar 30 d ga teng uzunlikda bir-birining ustiga tushishi kerak. Armatura chizmalarida quyidagi belgilar kiritilgan bo'ladi. Demak, bort setkalari yoki plitaning ustki setkasi, plitaning pastki setkasi yoki qovurg'ani setkasi, vud setkalari demak ushbu konstruktiv armaturalar turiga kiradi. Ushbu rasmning pastki qismida, chizmaning pastki qismida demak
ishchi bo'ylama armaturalarning diametri, ularning uzunliklari va ularning qanday bukilinish sharoitlari ushbu rasmlarda ko'rsatib o'tilgan. Bir rasmda esa qovurg'a ning pastki qismi, ya'ni cho'zilgan qismidagi umumiy armaturalarning ko'rinishlari, ya'ni ko'ndalang joylashish ko'rinishi ko'rsatib o'tilgan. Balkaning chetki qismiga borgani sari momenti miqdori kamayib borgan sari armaturalarning miqdori ham shunga yarasha kamayib boradi. Demak, keyingi slaydimizda biz ushbu rasmda ko'rib o'tirganlarni 13-otryad bazasi qoshidagi armatura sexidagi 16,5 metrli to'sinni umumiy armaturalar, ya'ni bo'ylama armaturalarni stendda buni joylashtirilishi va uni armaturalanish jarayoni ko'rsatib o'tilgan va ushbu o'ng tarafdagi rasmda demak to'sinimizni demak qovurg'a qismidagi ishchi armaturalarning umumiy holdagi konstruksiyasi ko'rsatib o'tilgan. Endi pastki rasmda shu 16,5 metr yoki 11,5 metrli bo'lgan temir yo'l, temir beton oraliq qurilmasini armaturalanishi, ya'ni uni konstruktiv va ishchi bo'ylama, undan tashqari tarqatuvchi armaturalar bilan armaturalangan holdagi ko'rinishi ko'rsatib o'tilgan. Endi bu yerda yana bir narsa, o'rtada 3 ta bo'ylama tarqatuvchi armatura ham mavjud bo'ladi. Tarqatuvchi armatura qo'shimcha kuchlanishlarni o'ziga qabul qilib, vertikal yuklarni to'g'ri ya'ni pastki zonaga olib berishga xizmat qilishi bilan xarakterlidir. Demak, keyingi rasmda slaydda ko'rganingizdek, bu yerda oraliq qurilmani, demak, to'sinli tovarsimon oraliq qurilmani apalovkasini ko'rinishi va stenddagi ko'rinish ko'rsatilgan. Armaturalash jarayonigacha bo'lgan holatlar, ya'ni bu yerda ko'rib turganingizdek apalovkani ochib qo'yilgan holati va bu yerda pastki ishchi bo'ylama armaturalar va ko'ndalang vertikal xomutlar, konstruktiv va tarqatuvchi armaturalarning umumiy armaturalarni to'qilish jarayoni ko'rsatib o'tilgan. Va bundan so'ng armaturalarning hammasini to'qib bo'lgandan so'ng buni betonlashgacha bo'lgan holati, demak bu yerda ikki tomondan bu stend demak ikki tomondan qotiriladi va ushbu qolipning balkani ko'rinishiga olib kelinadi, ya'ni tovarsimon holatiga keltiriladi. Balkani qolipi yopiladi va beton tayyorlanib, maxsus beton tayyorlangandan so'ng beton ushbu qolipning ichiga demak quyiladi. Ushbu qolipning ikki tomonidan 4 dan 8 tagacha vibratorlar bilan, betonli vibratorlar bilan demak qolip vibratsiyalanadi va demak bu yerda betonni qovurg'alarda joylashishini ta'minlashga bu vibratorlar xizmat qiladi. Va ushbu balka umumiy holda bitta yaxlit konstruksiya shakliga ega bo'ladi. Temir yo'l ko'prigining keyingi slaydda oddiy temir betondan tayyorlangan tipoviy oraliq qurilmasini ko'rinishi, uni yon tomondan va ustki tomondan ko'rinishlari ko'rsatilgan. Bu yerda suv qochirish quvurlarining diametri demak 150 mm ga teng deb qabul qilinadi va suv qochirish quvurlari odatda plitaning tashqi konsoli tarafiga o'rnatiladi, ya'ni tashqi konsol tarafga 2 blokli oraliq qurilmadan iborat va ikki tomondan suv qochirish turbalari quvurlari o'rnatiladi va plitaning taxminan har 2,5-3 metrda bu shunday quvurlar joylashtiriladi. Demak, keyingi rasmda ko'rganingizdek, uzunligi 16,5 metrgacha bo'lgan oraliq qurilmani suv qochirishini bir qiyalikli bo'lgan oraliq qurilma blokining ko'ndalang kesimi to'sinli izolyatsiyasi holdagi ko'rinish ko'rsatilgan. Ya'ni hozirgi paytda suv qochirishning yangi suv qochirish
quvurlarsiz turi ham ishlab chiqilgan va bu holda blok plitasining ustki yuzasiga yo'l o'qi tarafiga yo'nalgan ko'ndalang nishablik beriladi va bloklar o'rtasidan suv oqishi uchun kengligi 6 santimetrdan bo'lgan tirqish qoldiriladi bu yerda va ballast shebeni tushib ketmasligi uchun bu tirqish qalinligi taxminan 10 santimetrga teng bo'lgan plitkalar bilan yopib qo'yiladi bu o'rtadagi joyda, ya'ni ikkita bloklarni bir-biri bilan tutashadigan joyda maxsus plitalar yotqiziladi. Temir yo'llarning mexanizatsiya yordamida sheben tozalanadigan uchastkalarda ballast prizmasini kengaytirish talab qilinadi va bu hollarda oraliq qurilmalar bloklari o'zlarining kattalashtirilgan o'lchamlariga ega bo'ladi. Buni siz 3-rasmda ko'rib turibsiz. Sheben tozalash mashinasini o'tkazishga mo'ljallangan suv qochirishi bir qiyalikli oraliq qurilma blokining ko'ndalang kesimini ko'rib turibsiz. Demak, bu yerda temir beton demak oraliq qurilmasining ballast karitas plitasining ustiga demak tekislovchi qatlam, gidroizolyatsiya va himoyalovchi qatlam joylashtirilgandan so'ng uni biza ma'lum bir nishablikda joylashtiramiz va suv ketishi uchun sheben ostidan suv ketadi va u suv o'rtaga oqib tushishini ta'minlanadi. Demak, gidroizolyatsiya yotqizishdan avval plitaning ustki yuzasiga suv oqimini suv qochirish quvurlariga yo'naltiruvchi ko'ndalang va bo'ylama nishabliklar beriladi. Suv qochirish quvurlarining diametri va soni quvur ko'ndalang kesim yuzasining 5 santimetr kvadratiga oraliq qurilma plitasining 1 metr kvadratlik yuzasi to'g'ri kelishini ham hisobga olish kerak bo'ladi. Demak, mavzu bo'yicha nazorat savollari quyida ko'rsatilgan. Bularni o'qib, o'rganib, ma'lum mavzu bo'yicha savollarga tegishli javoblarni olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.